Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum Bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugungi videomizda mana shu yemagan sovuqlar haqida kimga kerak bo'lsa narxlarni yoritib beramiz. Manzillari Farg'ona viloyati Buvayda tumani Cho'mbog'ish Qo'ng'irotdan bo'lyapti mana. Bular qancha yemagan dedik? 6 oy yemagan. Chista dehqonni bo'ladi. Chista dehqonni qo'ylar, xudo xolasa mana turishini ko'rib tursizlar. Veslari qanchadan? Veslari eng kichinasi 60 kilodan oldi 90 kilogacha. 90 kilogacha, mana bulari. Tug'magani ham bor. Ha, tug'magani ham bor. Hammasi qisir ekan mana. Kimga jami nechta? 15. Jami 15 ekan. Narxini aytadigan bo'lsak, bitta joyga bo'lsa qancha qilib beramiz? 3.300 mingdan kam bor. Ozgina o'tib beriladi. Ha. Kami bor, xudo xolasa. Xayri bor. 3.300 dan ozgina kam bor ekan, tanlab olishchi. O'zi kelishiladi. Masalan, mana ularda 60 kilo olasi bor. Ha, ha. Uni narxi o'zgaradi. Ichida 90 kilo olasi bor. Uni narxi o'ziga yarasha. Tushunarli. Bir kilo bo'lsa 3.300 ming so'mdan kicha kami bor. Qo'yug'i suyug'i. Mayli, dastavkasini vodiy bo'ylab qilib beriladi. Dastavkasi vodiy bo'ylab qilib beriladi-ka, mana. Yeb ichishi garantiya. Zo'raq, xudo xolasa. Tushunsangiz, qo'g'ralarni ushlab ko'ravering. Ushlatmayapti, uncha qo'yyapti qo'ylar. Xo'sh, mana kimga kerak bo'lsa, yana qo'shimcha nima berib baqqansiz? Makkada. Makka, kunjara. Kunjara. Ha, ha. Halol yemlar berib baqqan. Yirik. Yirik. Yomon parmonlar qilinmagan. Ha, ha. Toza, toza yem yegandin. Tushunarli. Kelaverasizlar ishqibozlar. Nima, kilaga ham kelishaveradimi? Taroziga ham kelishaveramiz. Taroziga ham kelishaveradi. Любой taroziga borib kilaga olamiz desa, kilaga ham beraveradi. 100% qochmagan. Mana to'sin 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 ketdi. 6 oydan beri boqilyapti. Ha, bo'ldi galiba. Mana hurmatli obunachilar, aloqaga chiqib ko'rsa, mana shunaqangiz semiz boqilgan sovliqlar kerak bo'ladigan bo'lsa mana. Dumbalarni qara, qo'chqor damini beraveradi. To'ppa to'g'ri. Mana buni sen qo'y sulishma. Nimani tanlashyapsan? Dumbalarni. Manzil Farg'ona viloyati Buvayda tumani. Cho'mbog'ish Qo'ng'irotdan bo'lyapti. Aloqaga chiqib ko'rsa, ishqibozlar.